Bilsangiz indamay o'tiring. Молодец. Endi men aytaymi? 8-mart bugun onalarning bayrami. Dastagullar bog'landi. Молодец. Endi kim? Kimni navbati? Muslimaxon aytmaydi. Abdulla. O'tiring, o'tiring tartibda. Yetsa yana aytadi. Bilgan aytadi ustozga. Ha. Ha. Молодец. Молодец. Endi ustozimiz aytadi. Endi ustozimiz aytadi. Ha. Jim tur, ustoz aytadi. Bo'y yo ustozga ham aytib beradi. Ustoz aytadi endi. Ustoz aytadi. Ha. Bo'ldi, endi ustozimiz ham aytib bersin. Bizga ham o'rgatsin ustoz. Молодец, ustozimiz zo'r ekan. Endi dala, tog'lar, bog' nimalarniki, dalalar, lolalarnikini aytib bering. Anaqa qarang ustozga, ha. Bayram bolalar, jim. Bayram bolalarniki. Dalalar, lolalarniki. Dalalar lolalarniki. Ha. Biz Bayram bolalarniki. bayram bolalarniki. Mazza qilib o'ynaymiz. Maza qilib o'ynaymiz. Молодец. Bashorat Quraylaxon, qo'y tashing. Tashing. Endi chaqiring. Bittalaring boringlar endi. Qattiq qattiq manaqa qara. Mana qara, mana qara. Manaqa qara. Qattiq qattiq, ha. Qattiq qattiq she'r ayting. Ana endi Abdulloh ustoz. Endi hamma borib yetsin. Endi Abdulloh ustoz. Ahajondan kelgan men ustozim. Endi